Assalomu alaykum, Londondan BBC O'zbek xizmati ko'rsatuvini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan Gulsevar Zamon. Meksikodan Amerikaga o'tib olishga urinayotgan muhojirlar yangi to'siqlar qarshisida. Ular uchun boshqa yo'l bormi? Rusiya Ukrainani xalqaro qonunlarni buzishda ayblagan. Oldinroq Ukrain rahbari Poroshenko mamlakat harbiy kemalari Rusiya tarafidan ishg'ol qilinishiga javoban harbiy holat bo'yicha farmon imzolagan. از کجا آمده نمشینه؟ بیقرار قندوز ولایت ایالرن پولیس خزمتی گه تارتیات کن آمل نمه بی بی سی مخصوص لفحسه Meksiko Amerika chegarasini zo'rlik bilan kesib o'tishga uringan muhojirlar mamlakatdan chiqarib yuborilishini aytgan. Meksiko rasmiylariga ko'ra 500 ga yaqin kishi chegara panjaralari tomon yugurishi ortidan muhojirlar o'rab olingan. Tafsilotlar BBC xabarnigori Will Grant lavhasida. Chegarada 2 hafta intizorlikdan so'ng avsalalari pir bo'lgan bir necha yuz muhojirlar tinch norozilik namoyishini boshlab yubordilar. Ko'p o'tmay bu namoyishchilar Amerikaning bosh og'rig'iga aylandi. Ikkala tomonning qattiq g'amniyatini hisobga olgan holda muhojirlar hech qachon bu yo'lni bosib o'ta olmasdilar. Shuningdek, Amerika muhojirat bo'yicha rasmiylari tomonidan qabul bo'lishlari ehtimoli ham juda oz. Shunga qaramay, odamlarni bu to'xtatmadi. Ayni paytda muhojirlar amniyati kamarbanddan o'tib, iflos suv kanoli bo'ylab o'tishga harakat qilishdilar. Ko'rinishcha hamma narsa nazoratdan chiqqan. Tinch e'tirozi namoyish tartibsizliklarga olib keldi. Amerika tomonida chegara polisi oralarida ayollar va bolalar bo'lgan namoyishchilarni tarqatish uchun ko'z yosh gazidan foydalanishdi. Puxta o'ylamasdan ish tutgan muhojirlar bu yo'l orqali chegaraga borib, o'z kesishlarini mas'ullarga yetishtirishni istashgan. Hozir esa ular Meksikaga qaytarildi. Amerika esa chegarani bugun oqshomgacha yopib qo'ygan. Alal-oqibat San Isidro chegarasi bir necha soat davomida bog'lab qo'yildi. Ikki tomonda esa odamlar muntazir. Hozir hukumat rasmiylari esa zo'ravonlikka qo'li bo'lgan bir necha yuz odamni jazolab qayta markaz Amerikaga yuborishni aytgan. Ular ta'ddidni bartaraf qilish uchun birinchidan bu kishilarni aniqlashlari kerak. Bu bilan e'tibor talabi bilan chiqayotgan muhojirlar uchun Meksikadagi o'tgan namoyish ularning so'nggi chiqishi bo'lib qoladi. Ukrain jamhuriyati raisi Petro Poroshenko parlamentdan 6 kunlik harbiy holat joriy etishni so'ragan. Jamhur raisining chaqirig'i Ukrain 3 harbiy kemasi Rossiya tarafidan ishg'ol qilinishi ortidan yangragan. Ukrainga ko'ra kemadagi 3 harbiy yaralangan, 23 nafari Rossiyada ushlab turilibdi. Qrim va Rossiya o'rtasidagi 2003-yil imzolangan kelishuvga muvofiq kemalar Kerch bo'g'ozidan o'tish haqqiga egadir. Ammo Qrim 2014-yil Rossiya tarafidan qo'shib olingan va Rossiya Ukrain kemalari Rossiya suv hududida bo'lganini aytadi. Ayni paytda ikki mamlakat talabiga muvofiq Birlashgan Millatlar Tashkiloti Amniyati Kengashi yig'ini kutilmoqda. Ukrain jumhur raisi Pyotr Poroshenko jumladan shunday degan. Harbiy holat qonuni Rossiyaning ortib borayotgan tajovuzkorona amallari xalqaro qonunga muvofiq dushmanona munosabati manzarasida Ukrainaning mudofaa salohiyatini mustahkamlashga qaratilgandir. Bu biz ayni masalani siyosiy va diplomatik yo'lda hal qilishni istamaymiz deganimiz emas. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Kobulda davom etayotgan noroziliklar sabab umumiy yo'llar va ayrim savdo markazlari yopilgan. E'tirozchilar mahalliy qo'mondon Abdulg'ani Alipurni ozod qilishni talab qilishmoqda. Guvohlar mardumni tarqatish uchun polis havoga o'q uzgani 6 kishi yaralanganini aytadi. Chunki Ichki ishlar vazirligi 2 kunlik namoyish jarayonida 48 polis yaralangani, aksari namoyishchilar tarafidan tosh bilan nishonga olinganini bildirgan. Turkiya polisi shimol-g'arbiy Yalova viloyatidagi uyda qidiruv o'tkazgan. Bu saudiylik jurnalist Jamol Qoshiqjining o'limi bilan bog'liq ekani aytiladi. Jurnalist 2-oktabr kuni Istanbuldagi Saudi konsulligida o'ldirilgandi, ammo uning jasadi hozirgacha topilmagan.
Birlashgan Arab Amirligi josuslik ayblovlari bilan bir umrlik qamoq jazosiga hukm qilingan britaniyalik akademikni afv etgan. Avvalroq Matthew Hedges iqror bo'lgani aks etgan video matbuot anjumanida namoyish etilgandi. Britaniya tashqi ishlar vaziri ish tez suratda hal bo'lgandan mamnunligini bildirgan. Al-Shabab jangarlari diniy markazlardan biriga hujum qilib, bir din olimi va uning 9 talabasini o'ldirishgan. Polis so'zchisiga ko'ra, qurollilar Galkayadagi sufiylar ziyoratgohini nishonga olgan. Somali rasmiylarining aytishlaricha, amniyat kuchlari va hujumchilar o'rtasida janglar kechgan. Chinlik tahqiqotchi irsi o'zgartirilgan ilk chaqaloqlar yaratganini da'vo qilgan. U ishlagan shifoxona esa unga yordam berganini rad qilgan. Hu Jiankuining da'vo qilishicha, u yangi tug'ilgan egizak qizlarni HIV virusiga chidamli qilib o'zgartirgan. Qunduz viloyati ayollari orasida polis safida xizmat qilishga qiziqish ortgan. Ma'lumki, Qunduz qator beqarorliklarga sahna bo'lib keldi va viloyat markazi 2 bor Taliban nazoratiga o'tdi. Shahar atrofida hozir ham Taliblar faol qolarkan, ayol kishining polis xizmatida bo'lishi mushkul vazifadir. Ammo BBC xabarnigoriga ko'ra, ayollar bunday qiyinchiliklarni yengish qarorida qat'iydirlar. Tifanchani belga bog'lash xatarli vazifaning muhim bir bo'limi. Ertalab oilasi va farzandlaridan uzoqlashishi bilan polis qo'mondonligida ishini boshlaydi. U bundan ko'ra ham muhim vazifalarni bajarishga umidvor. Jamila Rasuli shimol-sharqiy viloyatlar bo'yicha faoliyat olib borayotgan polis kuchlarining 119 itloat markaz mas'uli. Asosiy vazifasi amniyati va jinoyatchilik hodisalar bo'yicha ma'lumotlarni tinglash va uni hal qilishdir. U bu vazifani osonlik bilan qo'lga kiritmagan. Polis kiyimini kiyib va tufangcha belimda bo'lganda boshqa polislar bilan yakka-yakka ishlashdan juda xursandman va buni yoqtiraman. Har kuni mardum telefon qilib, turli hodisalar haqida bizga xabar beradi. Xonim Jamila 16 yil oldin oddiy bir polis edi. O'sha payt Qunduz polis idorasi tashkilotida faqat 4 ayol ishlar edi. Hozir ular soni 73 kishiga ko'paygan. Bu vazifa bilan birga notinch hududlardan Qunduz shahriga kirib kelayotgan ayollarni tekshirish ham ularning zimmasigadir. Shakilo polis askari bo'lib ishlashidan rozi, lekin oddiy hayotidan tashvishda. Bozor atrofida polisga hech kim o'y bermaydi. Ular uchun janjal bilan yuzma-yuz bo'lmaylik deb. Amin bir hududda bizga o'y berilishi va imtiyozimiz ko'paytirilishini istaymiz. Bu ayol esa polis safida xizmat qilish uchun jiddiy muxolifatlar bilan duch kelganini tilga oladi. Polis bo'lish uchun juda ishtiyoqman dedim. Inog'alarim mendan nafratlandi. Aloqalarini uzish bilan qo'rqitdi. Men bu yo'l orqali mardumga xizmat qilaman. O'zimni Xudoga topshirdim. 10 yildan beri polis safida ishlayman. Qunduz shahrining necha kilometrligida qurolli Taliban hozir ham faol. Shuningdek, mafiya va jinoyatchi guruhlar polis, ayniqsa ayol polislar faoliyatlariga jiddiy muammolar tug'diradi. Ayni holda ijtimoiy cheklovlar hamda ish joyidagi jinsiy aziyat bilan ham bu ayol polislar jiddiy kurashib kelmoqda. Qunduzdagi polis xodimalari haqidagi lavha edi. Endi BBC'da sport yangiligi. Premier League o'yinlarida Arsenal Bournemouth jamoasini 2-1 hisobida yengarkan yuqori to'rtlikka kirishiga 1 point qolgan. Shanba kuni West Hamni 4-0 hisobida yutgan Manchester City birinchi, Watfordni 3-0 bilan mag'lub qilgan Liverpool ikkinchi o'rinlarni egallashgan. Manchester United va Crystal Palace o'rtasidagi o'yin durang yakunlangan. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga o'z bo'ling. YouTube'da bizni BBC O'zbek Afg'oniston deya qidiring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.